Aziz dostlar, hammaga assalomu alaykum. Yangi videomizga xush kelibsizlar. Dostlar, bugungi videomiz kafel hamda granit narxlari haqida bo'ladi. Dostlar, manzilimiz Uglovoyda Yog'du restorani to'g'risida desak bo'ladi. Mana ko'rsatish mumkin. Mirbaslenovning yonginasida. Atrofni bir aylantirib ko'rsang, mana yo'lni yoqasida joylashgan. Uglovoydan o'ng qo'lga kolxoz bozor ketamiz. Mana chap qo'lga chorba kerib ketaverishdan yo'lni o'ng tomonda joylashgan. Video boshdan bitta like bo'lsinglar. Komentar yozinglar, yaqinlarga ulashishni esdan chiqmasin do'stlar. Qani ketdik. Do'stlar, mana videomizdan boshqa bo'ldik. O'sha bilan bu tarafdagilardan boshlasak. Bular hammasi Xitoyning mahsulotlari, aka. Xitoy mahsulotlari. Bular chetdan keladi, ha. Bular materiali keramika granit. Keramika granit, ha? Metal granitlar. Xitoy va Eron mahsulotlari. Xitoy va Eron. Pastagilari Xitoy, ha? Pastagilari, ha. Mana bular Xitoyniki, aka. Bularni har xil nimalari bor, rasvetkalari. Bular zarligi bor, zarsizi bor. Bu qancha bular? Bu razmeri 60 ga 60lik, kvadrati 160 ming so'm bo'libdi aka, hozirgi kunda. Kvadrati 160 ming. Ha. Agar ko'proq olsa arzon bo'ladi. Ha, ha, obvezatelno. Optim narxda chiroyli qilib, arzon qilib beramiz aka. Yetkazib berish dastavka bor. Yetkazib berish ilojini ham nima qilamiz, gapni. Shunaqa ishdan yo aloqada gapirishdan. Yo, aloqada lekin. Ha. Endi kelishamiz-da aka. Mana qora chaqmoq bu Xitoyniki deyiladi. Zarligi, mana shu zarligi o'z ko'rsatayotgani zarligi. Yondagisi zarsiz mana u. Zarsiz, ha? Ha, buni orqasi oq bo'ladi. Bu keramika granit aka. Keramika granit. Razmeri 60 ga 60 lik. Ertam misol namlik, pamlik bunaqa narsalar, sho'r narsalarni ko'rmaydi bu narsa. O'zbekistonnikidan ko'rganda bu 100 barobar yaxshi aka sifati. Bu metal granit aka. Bu tambrano svetli deyiladi. Bu Versace. Ha, bu frizmi? Versace bular. Versace'lar razmeri aka 15 ga 60 lik. Balarniki 15. 15 ga 60. Ha. Kvadrat metr qancha? Yo, bu dona bay aka. Dona aka. Ha, donasi 42 ming so'm yana kelishtiriladi aka. Donasi 42 ming. Bu ham granit. Bu ham granit. Ichiga zar bor, misol, mana Versace'ni orasiga zar bor-ku, uni pichoq bilan qirsangiz ham hech nima qilmaydi. Mustahkam qilib yasalganda. Bu ham 60 ga 60 lik granit aka jon. 60 ga 60 ha. Ha, razmeri 60 ga 60 lik bularni. 60 ga 60 lik. Narxi ham bir xil, ha? Narxi har xil lekin aka jon. Bu 150 ming so'm kvadrat, mana tepadagisi. Tepadagisi. Ha, mana shu, mana shu. Shu. Ha. Mana shu fasonda. U o'zini frizasi mana tepadagi. Ha, o'ziniki, ha. Ha, ha. Pichoqni padbor qilib. Yo, pichoqiga mana buni kirsangiz agar hech nima qilmaydi. Hech nima qilmaydi. Yo, yo. Buni sizga anaqa qilmadi. Yo, bunga lekin pichoq bilan qilmaslik kerak. Tushunarli. 150 ming deymiz. Ha, yana kelishtiriladi narxi. Arzon qilib beramiz. Mana pastagisi bor, bu ham zarlik. Ichiga zar bor, o'zidan zari. Bu xamilyon zar deriladi. Mana pastagisi. Xamilyon zar, ha? Ha. Bu friza korona. Ya Xitoy zar, ha? Hmm, Xitoyniki. Tepadagilar kichik. Bular akajon mana u tepadagi bular palovoy. A tepadasi stenovoy buni. O'zini komplektiniki pol pasta turibdi-da polkaga. Shunday qilib taxlangan. Bular Sirdaryoning mahsulotlari aka. Tepadagilar. Ha, bular dushovoy, hammom, tualetlarga. Qanchadan bularni? Bular har xil aka. 48 ming, 45 ming, 50 ming. Qanchasi endi mana shu bitta emasmi? 1 metr kvadratiga hisoblanadi-da. 1 metr kvadratda 48 ming. Ha, yana kelishtirib beramiz. U delfinchalari, dekorlari aka ichiga. Misol Donabaya 20 30 ming 40 ming emas. Kvadratni ichiga qilib, chiroyli qilib, arzon qilib beramiz aka. Bular ham tushmayapti. Bu kvadrat 50 ming so'm buni akajon. Buni ham arzon qilib beramiz, ha. Bu yer yangi vipuskalarda. Yaqinda chiqdi bular. Ha. Yangi rasvetkalar kelgan. Bu ham bogati stil. Bu razmerlari 30 ga 45 akajon. 30 ga 45. Ha. Hozir balandligi 30 turibdi, eniga 45 turibdi-da kafel. Bu ham 150 mi? Yo, bular 50 ming so'm kvadrati. 50 ming so'm? Ha. Arzonroq ekan. Ha, bular dushovoy hammomlarniki, bu chetniki emas aka. Bu o'zimizning mahsulot. O'zimizning mahsulot degan bu arzonroq. Shunday. Bu Sirdaryodan keladi-da o'zi. Buni oshxonaga qilsangiz bo'ladi. Endi hammomga ham qilishyapti. Endi o'z farqi ham bo'lmay qolgan. Bu 3D-da? Ha. Kubikchali. Uni kvadrati 45 ming so'm qilib beramiz akajon. Ha. Guli ichiga. Guli
Ha, pastaga özünü polu bor. Ha, özünüki. Pastagi pollar hammasi özünüki polu bor ha. Shunday. Hozir bizlar o'zimizni ham zavodlar ham Xitoynikidan qolishmayapti. Rasvetkalarni ko'ryapsiz-ku o'zingiz qanaqalar. Soli ham o'ziga o'xshab qanaqa chiroyli ishlanganda. Shunday ha. O'ziniki o'zini komplektiga moslashtirib chiqarilganda. Bu oq qora gul. Bu kvadrati 50 ming so'm akajon. Yana arzon qilib beramiz ha. Bu ham sirdaryo. Bu ham sirdaryo. Sifati zo'r akajon. Bu polovoy matvi bo'ladi, oyoq sirg'anmasligi uchun. Ha, matvi ha? Ha, ha, matvi. Hozir misol zavodlarni O'zbekistonni ichida nechta zavod bo'lsa, endi yaxshisi shu da o'zi. Pastani, pastani shu zavoddan olamiz biz. Mana boshqasi yo'q mana, Sirdaryo polni uribmiz aka. Hozir endi sifati zo'r. Qaysi eng ko'p xarid qilish o'tgan bor? Endi xarid qilish gap dilgada aka. Ha. Hamas misol bunisi ketadi, unisi ketadi. Endi gap misol siz ham kelasiz, sizga qaysi yoqida o'shini tanlab ketaverasiz. Bu ham 3D akajon. Bu ham 3D. Ha, bular hamas, bular hamas 3D. Sirdaryo ha? Ha, Sirdaryoniki. 50 ming ha? Ha, buni arzon qilib beramiz yana. Yana arzon qilib. Bu ham 48, 45 qilib beramiz da akajon. 48, 45 ha? Ha. Ko'proq olsak. Ha, ha, chiroyli qilib beramiz. Bu Versace, bu ham bagati yangi vipska. Bu ham chiqqaniga hali ko'p bo'lmapti aka. Ha. Bu ham shu Sirdaryo chiqaryapti. Bu ham razmeri 30 ga 45, guli ichiga aka. Misol guli Donabayimda 20 ming, 30 ming, 40 ming emasda. Bir xil joylarda bor endi Donabay gulini sotadida. Biz kvadratning ichiga shirolik qilib beramiz. Pol ham o'ziniki, Matvi. Bular ham Sirdaryo. Dushovoyga da. Tualetga, dushovoyga. Bular ham xuddi shunday. Shunday ha. Poli 300 ga 300 bo'ladi akajon bularni. Poli 300 ga 300 ha. Matvi bo'ladi. Yo, bir xil komplekt narxi aka. Komplekt. Ha. Mana bular uje 45 ming so'm akajon. Bularni arzon qilib beramiz yana. Sifati yaxshi ha. Sifati zo'r aka. Sifat bir xil. Prosta naridagilar nimaga qimmat 3D bo'lganligi uchun. 3D ga zavod ko'proq xarajat qiladi-da. Ha ha. Raset nima bo'lsa ham, razinchasi bo'lsa 3-4 ming so'm, ko'p emas. Keyin oshxonaga ham bor mana. Oshxonaga. Oshxonaga. Oshxonanikini ham chiroyli qilib beryapmiz akajon. Har xil dekorlari bor. Yo'q, bunga pol yo'q. Oshxona bu fartukuna, fartukada mebelni orasiga. Bular granitlar. Granitlar. Bu xlapushka deyiladi. Buni kvadrati 150 ming so'm bo'lyapti hozirgi kunga. 150 ming so'm. Ha. Buni zarligi bo'ladi, ichi zar bo'ladi. Bu o'z zarsizi. Zarsiz, ha? Ha. Ichi zarligi qani? Ichi zarligi mana. Mana bu. Mana bu zarligi. Ko'ra, ichi zar, ha. Shunday yonboshdan olsangiz, shunday ma'lumda, yonboshdan. Telefonni sifatini yoqib beramiz, yaltiraydimi? Bo'ldi, ha. Ha, mana do'stlar, bilindi. Endi ikkinchisi yonboshdan. Ikkinchisi bundan ham yorug' bo'lsa kerak, ha? Ha, ha. Mana u quyoshda o'zi ko'rinyapti. Zarligi qancha, bezari qancha? Zarligi kvadrati 160 ming so'm akajon. Ha. Bezari 150 ming so'm qilib beryapmiz. 20 ming so'm. Yo'q, 10 ming so'm. 10 ming so'm. Ha. Bu qora metal granit akajon. Buni orqasi ham qora bo'ladi. Orqasi ham qora? Ha. Bu orqasi yopishadigan joyda. Shunday, shunday orqasi yopishayotgan joyda. Mana shu bu oq bo'lsa, uniki qora orqasi. Farq nima endi oq qora? Bu endi misol qorani qirqayotgan paytga yuzi oqarmaydi-da. Misol burchatkaga orasiga kubikcha pubikchaga bu zo'r ketadigan narsa aka. Mana qorasi yaxshi. Qorasi yaxshi. Endi qorasini ham oqini ham farqi yo'q-ku. Prosta aslini qora zo'r ketadi-da. Yaxshi ketadi. Qancha bu? Bu kvadrati 145 ming so'm akajon. Mana arzon qilib chiroyli qilib beramiz. Ha, bu gul.
Bu yan friz gül bu. Şu şu. 150, 160. Şu atrofta da. Keman onaqa 40 80likler bor akajon razmeri. 40 80. Hoz balanligi 80 turibdi da mana şu. Balanligi 80. Ha, balanligi 80 turibdi, eniga 40 turibdi o'zi. Bular naturalni toshib bo'ladi buni, spesialni. Hoz keramika granit. Buni chisti toshib bo'ladi. Shunga qarab buni chiqarganda zavod. Toshga qarab chiqargan shu narsani. Qancha? Bu kvadratı 150 bin so'm qilib beramiz aka. 150 bin so'm. Ha. Mana bu bor. Buni ham spesialni toshib bo'ladi o'ziniki. Mana buni toshi. Buni tosh. Ha. Shu toshlarga qarab ularni chiqargan. Ular toshi lekin sal qimmatroq bo'ladi aka. Qancha bo'ladi? Toshi bo'lsa 600 bin, 500 bin atroflarda bo'ladi-da. Chisti toshda u lekin. Bular polga. Bular 40'a 40 razmeri. Polovoy kafel. Bular akajon 42 bin so'm bo'libdi kvadrati. Ha. Bular akajon Xitoydan keladi. Razmeri 120'ga 120'lik. Bu o'zi 4ta list bo'libdi. 4tasi bitta rysunka bo'libdi. Ha, 4tasi bitta rysunka bo'libdi o'zi. Bu şu bitta şuturuşu 1 milyon 300 bölüptü. Maydası ha. 1 milyon 300. Yana keliştiri beriladı aka. Arzon kılı berimiz. Ha. Hamas şu arttan mı olur? Ha ha. O kattalar geçe de. Kattalar geçe 1 milyon 300. Ha. Şuna. O kattası 1 milyon 600 aka can. O 120'ye 180'lik. Şuna. Şimdi aka klientlarga qancha qulay bo'lsa, shuncha bular qulaylikli qilib beramiz. Arzon qilib, chiroyli qilib beramiz aka. Ha, bu 6 talik. Bunga 6 ta. 1 milyon 600 dedi. 1 milyon 600 yana kelishtirib beriladi aka. Narxni juda arzon qilib, chiroyli qilib beramiz. Mana bu birinchisi bor-ku, mana bu birinchisi. Hozir tillaligini siz olyapsiz. Ana shu aka kechqurun yonadi, fosfor bo'lib. Fosfor bo'lib yonadi. Ha, ichiga fosfori bor. Yap yashil bo'lib, guli yonadi. Bu kenchalik naqshlari. Yo'q, yo'q, hech nima bo'lmaydi. Yo'q, yo'q aka. Naqshimda rasvo bo'lib hech nima qilmaydi. Fosfori ham ichiga, fosforiga ham hech nima bo'lmaydi aka. Telefon raqamlarini ekran ostida qoldiramiz. Telefon qilib murojaat qilib turasiz. Bu klaylarni ham, buralarni ham borasizlar. Klay play ham. Mana ugullari bor, kleylari bor. Ugullari qanchadan? Ugullari har xil aka jon. 400 ming so'm, 18 ming so'm, 15 ming so'm. Ha. Sifat zo'rlari qaysi? Mana shu Xitoy aka chisi, Xitoyni mahsuloti. Ana Xitoy ha. Bu donasi 18 ming so'm buni. Buni nikeli bor, nikeli. 15 ming so'm. Nikel rangi. Kleylari akajon maydalari 45 bin so'm, kattalari 50 bin so'm. Bu maydalar ha? Ha, bu maydalar. Mana bu kattalar uje. Pastalar. Ha. Telefon raqamlari 97 522 22 97 ikkinchi raqamlarni ko'ring. Aziz hamyurtlar, siz chet elda turib o'z yaqinlaringizni unutilmas kunlari bilan qutlamoqchimisiz? Unda YouTube'dagi Shahriyor Vlogs komandasi sizga ko'maklashadi. Tug'ilgan kun va shunga o'xshash turli xil marosimlarda sizning nomingizdan chiroyli tabriklar aytib, sovg'alaringizni yetkazib xursand qilamiz. Murojaat uchun telefonlar 91 kodi bilan 407-0090 va 99 kodi bilan 387-66-19. Onamni ko'rgani boraman.